Amir Temur qabrining ochilishi. Qabrning ochilishiga oid afsonalar quloqingizga chalingan bo'lishi tayin. Amir Temur haqiqatan ham o'z jasadini bezovta qilganlarni la'natlagan edimi? Buning 2-chi jahon urushidagi hodisalarga aloqador bo'lgani rostmi? Bugun biz sizlar bilan Amir Temurning qabrini ochish uchun tashkil etilgan ekspeditsiya haqida so'z yuritamiz. Assalomu alaykum. E'tiboringiz markazida RTVUS kanali. Go'ra Amir maqbarasi. Maqbara 15. asrning boshiga oid. Dastlab bu yerda Amir Temurning nevarasi hamda taxt vorisi Muhammad Sultan bir madrasa va bir xonaqoh qurdirgan. Ikki bino bir-biriga qarama-qarshi joylashgan. 1403 yilda Muhammad Sultan Shomda vafot etadi. Amir Temur nevarasi uchun ushbu majmua hududida maqbara qurishni buyuradi. Maqbara 8 qirrali bino shaklida qurilgan hamda ustiga ulkan gumbaz o'rnatilgan. Binoning balandligi 36 metrni tashkil qiladi. Gumbaz diametri 16 metr. Gumbaz tashqi tarafdan to'lqinsimon qamatma shaklida va sopol koshinlar bilan qoplangan. Binoning devorlariga Allohning quli Muhammad yozuvi Kufi xatida girif naqshlari bilan bezatib yozilgan. Binoning asosiy ko'rinishi Ulug'bek davrida qurilgan. Qo'shimcha binolar tufayli berkilib qolgan. Bino ichiga Ulug'bek tomonidan qurdirilgan yo'lak orqali kiriladi. Dastlabki majmuadan, ya'ni Muhammad Sultan qurdirgan binolardan faqatgina majmuaga kirish peshtoqlari saqlanib qolgan bo'lib, unda bino bezaklarini bajargan ustaning ismi saqlanib qolgan. Unda ushbu bino Allohning quli Muhammad ibn Mahmud Isfahoniy tarafidan qurildi degan mazmundagi yozuv bor. Temuriylar davrida qurilgan ko'plab binolar asosan forslik ustalar tomonidan qurilgan va shuning uchun ikki mamlakat tarixiy obidalari o'rtasida o'xshashliklar mavjud. Bu binolarning tashqi ko'rinishida va ranglarda o'z aksini topgan. Maqbarada 9 ta qabr mavjud bo'lib, ilk qabr Muhammad Sultonga tegishli. Bundan tashqari bu yerda Amir Temurning qabri, Shohruh Mirzoning qabri, Mironshoh Mirzo, Ulug'bek Mirzo, Mir Said Baraka, Iroqlik Shayx Said Umar va Mirzo Ulug'bekning yoshligida vafot etgan ikki o'g'li, Abdulloh va Abdurahmon Mirzolarning qabrlari bor. Qabrlar bugungi biz ko'radigan maqbaraning yuqori qismida emas, balki yer ostida joylashgan. Maqbaraning ziyorat xonasidagi mavjud qabr toshlar asl qabrlar joylashuviga qarab qo'yilgan. 1941 yil 21 mart kuni Stalinga Markaziy komitet va Madaniyat ministrligi tomonidan Go'ra Amir maqbarasida arxeolog qazishma ishlarini olib borish haqida xat yetib keldi. Ekspeditsiyaning maqsadi Amir Temur qabrini aniqlash va o'rta asrlarda yashab faoliyat yuritgan Temuriylar sulolasini ilmiy asosda tekshirib o'rganish deb ko'rsatilgandi. O'sha davrlarda buyuk sarkarda qabri qayerda joylashganligi va umuman Amir Temur O'zbekistonda dafn etilganligi haqidagi gaplarga Sovet rahbariyati shubha bilan qarardi. Tegishli hujjatlar tayyorlangandan so'ng Stalinning buyrug'iga ko'ra ishchi guruh tuzildi. Unga boshliq qilib olim va jamoat arbobi Qori Niyozov tayinlandi. Guruhga tilshunos olim Semyonov, antropolog olim Gerasimov, taniqli yozuvchi Sadriddin Ayniylar kiritildi. Sadriddin Ayni o'sha paytlarda Amir Temur haqida asar yozish orzusi bilan yashardi. Malik Qayumov esa ish jarayonini tasvirga oluvchi bosh operator etib tayinlandi. Ekspeditsiya a'zolarining oldiga qo'yilgan asosiy vazifalar quyidagilardan iborat edi. Temuriylar xilxonasida kimlar dafn etilganini aniqlash, dafn qilish urf-odatlarini o'rganish, jasadlarni antropolog jihatdan to'liq o'rganish, Temuriylar haqida mavjud tarixiy manbalar hamda xalq orasida afsonalarning qay darajada to'g'riligini aniqlashdan iborat edi. Shuningdek, Gerasimovga Amir Temur va Temuriylar bosh chanoqlari asosida ularning yuz tuzilishini qayta tiklash vazifasi ham qo'yilgan edi. Ishchi guruh 15 iyun kuni Samarqandga yetib keldi. Shu kuni kechqurun guruhning maslahat yig'ilishi bo'lib o'tdi va unda qilinajak ishlar kelishib olindi. 16 iyun kuni erta tongda ekspeditsiya maqbaraga yetib bordi. Dastlab kimning qabrini ochish haqida bahs ketdi. Gerasimov qabrlarni tartib bilan Shayx Said Umarning qabrini ochishdan boshlashni taklif qildi. Biroq Semyonov maqsad Temuriylarni o'rganish ekanini aytib, Said Umar va Said Barakalarning qabrlariga tegmaslikni taklif qildi. Shu tariqa ikki shayxning qabriga tegmaslikka qaror qilishdi va ishni chekada turgan birinchi qabr, Mironshoh Mirzoning qabridan ochishni boshlashdi. Mironshoh Mirzo 1408 yilning bahorida Qoraquyunli turkmanlarning sardori Qora Yusuf va Sulton Ahmad Jalayonlarning birlashgan qo'shiniga qarshi Ozarbayjonda mag'lubiyatga uchraydi va jangda vafot etadi. Uning kallasi tanasidan judo etilib Qora Yusufga jo'natiladi. Bu paytda Mironshoh Mirzo 41 yoshda edi. Uning qabri borasida aniq ma'lumotlar yo'q edi. Faqatgina qabr toshdagi yozuvlar orqali bu qabr Mironshohga tegishli ekanligi anglangan.
Mironshohning qabri ancha sodda bo'lib, juda yomon ahvolda saqlangan. Sababi maqbarani bir paytlar suv bosgan edi. Uning boshi kesilganligi o'rganishlar paytida bosh chanog'idagi suyakning kesilgan joyiga qarab tasdiqlandi. 17-iyun kuni Mironshoh qabri tozalanib, Shohruh Mirzoning qabrini ochishga kirishildi. Shohruh Mirzo qabrdan chiqarilib, Samarqand Davlat Universitetiga olib kelinib, tadqiq etildi. Antropolog olim O'shaning fikriga ko'ra, Shohruh Mirzo 70 yoshlarda allaqachon juda qarib qolgan va uning tishlarining bari to'kilib bo'lgan. Gerasimov esa Amir Temur aynan shu yoshda juda baquvvat bo'lganini qayd etadi. Shohruh Mirzo jismonan nozik odam bo'lgan bo'lib, bo'yi 1.57 sm ekanligi oydinlashgan. Antropologlar uning bosh chanog'i otasinikidan farq qilib, Farg'ona Pomir ko'rinishda ekanini aytishadi. 18-iyun kuni Amir Temurning oyoq tomonida dafn etilgan buyuk astronom olim Mirzo Ulug'bek qabri ochildi. Qabr ustidagi marmar plitani surish maqsadida maxsus texnika o'rnatildi. Qabr ichining uzunligi 210 sm, eni 68 sm, chuqurligi 61 sm. Qabrni yopib turgan marmar plita ustida Ulug'bek haqida ma'lumotlar bor. Umuman har bir qabr tosh ustidagi yozuvlar asosan qabr egalari haqidagi ma'lumotlar, Qur'on oyatlari, hadislar va hikmatli so'zlardan tashkil topgan. Ulug'bek jasadini o'rganish jarayonida uning ham boshi kesilganligi haqidagi ma'lumot tasdiqlandi. Uning boshi tanasidan uzoqroqda, yuzi yerga qaratib qo'yilgan. Bosh chanog'i bilan 3ta bo'yin umurtqasi yopishib turgan. 3-uchinchi umurtqada o'tkir tig'ning izi yaqqol ko'rinib turibdi. Bilamizki, Mirzo Ulug'bek o'g'li Abdulatif buyrug'i bilan qilich ila qatl etilgan. Tig'izlari esa ana shu qilich zarbasi natijasida qolganligi taxmin qilindi. Uning egnidagi mato, kiyim qoldiqlari, belbog' kabi elementlar uning shariat qoidasiga ko'ra o'ldirilgan paytida qaysi kiyimda bo'lsa, o'sha kiyimlari bilan ko'milganligini tasdiqlashga imkon berdi. Endi navbat Amir Temurning qabriga yetib keldi. Amir Temur 1405-yilning qishida Xitoyni fath etish uchun yo'lga otlanadi. Shu yili qish juda qattiq kelganligi sababli qo'shin O'tror shahriga yetganda shu yerda qo'nim topishga qaror qilinadi. Ayni shu yerda sarkardaning ahvoli og'irlashadi va 18-fevral kuni og'ir xastalikdan vafot etadi. Keyin esa uning jasadi mumiyolanib Samarqandga sirli ravishda jo'natiladi. Uning qayerda dafn etilganligi borasida 4 xil taxmin bor. Ba'zilar uni O'trorda dafn etilgan desa, ba'zilar Samarqandga, yana boshqalar Shahrisabzdagi daxmasiga desa, boshqalar Hirotga deyishardi. Lekin asosiy hujjatlar Samarqandni ko'rsatardi. Shu taxminlarni tekshirib ko'rish uchun ham ekspeditsiya Temurni qabrini ochib o'rganishi kerak edi. Amir Temurning qabrini ochish ishlari 19-iyunda boshlandi. Uning qabri qolgan qabrlardan o'z salobati bilan ajralib turardi. Qabr 20 sm qalinlikdagi marmar tosh bilan berkitilgan bo'lib, qabrning uzunligi 245 sm, eni 90 sm'dir. Bu qabr tosh ustiga boshqa yubka yozuv bitib ishlangan oniks toshi yopishtirilgan. Shubhasiz barcha qabr toshlar orasida Amir Temurning qabr toshi o'zining nafis yozuvlari bilan ajralib turardi. Ushbu yozuvlarni tilshunos olim Semyonov o'qib chiqadi. Unda Temurning 18 ta sajara ismi va Qur'oni Karim oyatlari hamda yana bir muhim ogohlantirish ham yozilgan edi. Uning ma'nosi quyidagicha: Hammamiz ulguvchidirmiz. Vaqt keladi va biz ketamiz. Bizgacha ham buyuklar bo'lgan va bizdan keyin ham buyuklar bo'ladi. Agarda kimda kim kibrga berilsa va boshqalardan baland ko'tarilsa yoki ajdodlari xokini bezovta qilsa, uni eng qo'rqinchli qarg'ish ursin, deb yozilgan edi. Shu o'rinda xalq orasida mashhur bo'lib ketgan nemislarning Sesser hududiga bostirib kirishi bilan bog'liq tasodifiy hodisa haqida fikr yuritsak, unda go'yoki Amir Temurning qabri ochilishi urush boshlanishiga sabab sifatida keltiriladi. Buni o'sha paytda voqealarni tasvirga olishda ishtirok etgan taniqli rejissyor Malik Qayumov so'zlab bergan. U o'zining Hayotim kinematografiya nomli kitobida shunday yozadi: Uzoq davom etgan suratga olish ishlaridan so'ng bir piyola choy ichish uchun choyxonaga kirdim. Qarasam 3ta chol choy ichib o'tirishgan ekan. Qo'llarida esa kattakon kitob bor edi. Ulardan biri Amir Temur qabrini ochilishida aloqam bor yoki yo'qligi bilan qiziqdi. Hazillashib, "Eng kattakon boshlig'iman", deb aytdim. Chunki mening buyrug'im bilan chiroqlar yoqilar edi. Amir Temurning qabrini ochmaslik kerak. Ochilsa urush ruhi chiqadi, deb aytishdi. Bu gap 1941-yil yo 16 yo 17-iyun kuni sodir bo'ldi. Bu nimadan ma'lum, deb so'radim men. Chol esa kitobdagi yozuvni ko'rsatib, kulibroq arabcha o'qishni bilasizmi, deb so'radi. Men bilaman, deb javob berdim. Javobim ularni ajablantirdi. Chunki bu paytda biz kiril alifbosiga o'tib bo'lgan edik. Ular mendaying yosh yigitni arabcha o'qishni bilmaydi, deb o'ylashgan edi. Men kitobda haqiqatan ham Temurning qabrini ochish mumkin emas,
ochilsa urush ruhi chiqadi va qiyomatli kunlar boshlanadi degan yozuvni o'qidim. Bu gaplar haqida Qori Niyoziy, Semyonov va Sadriddin ayniylarga aytdim. Ular ham kelib kitobni ko'rishdi, kulishdi. Domla Sadriddin ayni bularning barini safsata dedi va chollarni choyxonadan haydab yubordi. Men o'zimning tajribasizligim va g'o'rligimdan o'sha kitobni va chollarni suratga ola olmaganimdan hozir juda qattiq pushaymon qilmoqdaman. Qabrni ochish ishlari 20-iyunda ham davom ettirildi. İş video tasvirga olinayotganligi sababli sekin-asta davom ettirilardi. Barcha ishtiyoq bilan kutib turardi. Nihoyat lahat ichida Sohib Qironning archadan yasalgan tobut ko'rindi. Tobutning ustiga qoramtir ko'kish rangli gazlama yopilgan edi. Tobutning rangi qoramtir, yog'ochlari baquvvat, silliqlangan taxtalardan yasalgan bo'lib, alohida qopog'i ham bor edi. Tobut archadan yasalganligi sababli uzoq vaqt o'tgan bo'lsa-da juda yaxshi saqlangan. Shuningdek, unga suv bosishi ham zarar keltira olmagan. Tobut ustiga yopilgan mato nozik ipakdan to'qilgan bo'lib, uning orasida oltin iplardan to'qilgan yozuv bor. Gazlama butun saqlanmaganligi uchun yozuvlarni to'liq o'rganishning imkoni bo'lmagan. 21-iyun kuni ham qabrni ochish ishlari davom etdi. Aynan shu kuni tobutning qopog'i ochildi. Tobut ichida Amir Temurning jasadi ko'rindi. Shu payt qabr ichidan xushbo'y hid taraldi. Bu hidlar mayitni dafn qilinayotganda ishlatilgan mushkambarlarning hidlari bo'lsa kerak ehtimol. Jasad uzun qilib yotqizilgan, yuzi Makkaga qaratib qo'yilgan. Suyaklarning ba'zi joylarida kafan qoldiqlari, bosh bo'yin, oyoq tomonlarda mumiyolangan muskullar, teri parchalari yotardi. Jasad ohistalik bilan qabrdan chiqarib olindi va bosh chanog'i 3 soat davomida soya joyda quritildi. Shundan keyingina unga kimyoviy ishlov berishga imkon paydo bo'ldi. Bundan oldin antropologlar bosh chanog'idagi soch, soqol va qoshlarning qoldiqlarini yig'ishtirib oldilar. Soch va soqolning rangi sarg'imtir bo'lib, xuddi zanglagan temir rangiga o'xshardi. Uning bo'yalgan yoki bo'yalmaganligini tekshirib ko'rishgandan keyin ranglar tabiiy ekanligi oydinlashdi. Temurning tashqi qiyofasi haqida 15-asr miniaturalarida saqlanib qolgan tasvirlar tarixchilar yozib qoldirgan tavsiflardan farq qiladi. Shu sababli ekspeditsiya oldiga uning tashqi qiyofasini ham qayta tiklash vazifasi qo'yilgan edi. Jasadning uzunligi 1.70 sm'dan yuqori edi. Shuningdek, suyaklarni o'rganish jarayonida uning o'ng qo'li tirsagidan bukilmaydigan bo'lib bitib qolgani aniqlandi. Ammo yelka mushaklari butunligi sababli bemalol harakat qila olgan va hatto barmoqlar harakatiga qarab bu qo'l ancha kuchli bo'lganini ham payqash mumkin. Uning oyoq suyaklari ham yaxshilab tadqiq etilgandan so'ng uning haqiqatdan ham oqsoq bo'lganligi oydinlashdi. Yana bir muhim faktni e'tiborga olish kerak. Ya'ni uning boshidan topilgan sochlarning uzunligi 3 sm'dan yuqori bo'lganligi rivoyatlarda keltirilgandek, qishda sochini oldirib, daryoda cho'milgani oqibatida kasal bo'lgani haqidagi fakt o'zini oqlamaydi. Temur va Temuriylar Islomning barcha qonun qoidalariga amal qilingan holda dafn etilganligi ekspeditsiya davomida o'z tasdig'ini topdi. 22-23-iyun kunlari so'nggi qabr, Muhammad Sultonning qabri ochildi. Ushbu qabr ham ancha hashamatdor qilib tayyorlanganligi ma'lum bo'ldi. Temur va Muhammad Sultonning qabrlari boshqa qabrlardan ko'ra hashamatdorligi bilan ajralib turgan. Ekspeditsiya nemis qo'shinlarining Sovet Ittifoqi hududiga bostirib kirganligi tufayli zudlik bilan tugatildi va suyaklar o'rganish uchun Moskvaga olib ketildi. Gerasimov bosh suyaklar asosida Temur va Temuriylar tashqi qiyofasini qayta tiklashga muvaffaq bo'ldi. 21-iyun kuni Amir Temur qabri ochilgan bo'lsa, 22-iyun erta tongda nemis harbiylari Sesser hududiga bostirib kiradi. Ammo bu shunchaki bir tasodif bo'lishi haqiqatga yaqin. Zero Gitlerning Sesserga yurish haqidagi Barbarossa rejasi avvaldan bor edi. Ammo bu haqdagi gap-so'zlar tinchimadi. Hatto Malik Qayumi bu gaplarni Stalinga yetkazadi. Shundan keyin esa Amir Temur suyaklari qaytadan dafn etiladi. Aynan Amir Temur bosh suyagi ortilgan samolyot front chizig'i bo'ylab askarlar ruhini ko'tarish uchun aylanib uchadi. Yana bir tasodif shundaki, aynan shu voqeadan keyin Sesser qo'shinlari g'alabalarini qo'lga kirita boshlaydi. Stalin esa Samarqanddagi Temuriylar maqbarasini ta'mirlash uchun 1 million rubl miqdorida mablag' ajratish haqida qaror qabul qiladi va maqbara ta'mirlanadi. Shunday qilib ekspeditsiya 24-iyun kuni o'z ishini yakunladi. Haqiqatan ham Amir Temur ulkan imperiya tuza olgan, kuchli sarkarda bo'lgan. Ammo qabrning ochilib yopilishligi urushning boshlanishiga sabab bo'la olmaydi. Nafaqat Amir Temurning qabri, balkim boshqalarning qabrining ochilib yopilishligi ham hech narsani anglatmaydi. Bunday narsalarga ishonishlik esa but sanamlarga ishonish kabidir. Yaxshilik va yomonlik yolg'iz Allohdandir. E'tiboringiz uchun rahmat.